Assalomu alaykum parvozlar, tinchmisizlar? Sog'liginglar yaxshimi? Bu kaptarlarimiz Qo'rg'ontepani kaptarlari. Qo'rg'ontepa Savay qishlog'i Shahobiddin akani kaptarlari. Telefon nomeri 97 991 12 37. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Ha. Oqlar ham o'rtacha oqlar ekan. Endi paypoqlari bee'tibor qolib ketib qolgan ekan ozgina. Lekin yaxshi. Kamtar, toza oqlar. O'rta oqlar. Mana qora hakka, qizil hakkalar, haqiqiy qozaparlari mana. Yaltirashini qaranglar qora hakkalarni. Mana qizil hakkalar. Mana qizil hakkalarimiz kampar. Toza zot kattalar. Aynimagan, aralashib qolmagan toza kattalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Lekin unaqa katta emas, meni kattani mana uchmaydi, faqat yerda yuradi deydigan emas, uchirsanglar uchaveradigan ham. Toza o'rta o'zimizni haqiqiy zot kattalar. Sal e'tibor bo'lsa bo'ldi. Endi paypoqlari o'sib chiroyli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar.